Bismillahirrohmanirrohim. Assalatu vassalamu ala rasulillah. O'zbek birodarlar jamoasi tomonidan topshirilgan zakot mablag'larini yetkazish ishlari davom etmoqda. Shu munosabat bilan biz ko'chishga majbur bo'lgan, chodirlarda yashayotgan, og'ir ahvoldagi, o'z ehtiyojini oshkor qilmaydigan muhtoj oilalarni borib ziyorat qilmoqdamiz. Sizlar O'zbek birodarlar jamoasi nomidan ularga zakot mablag'idan naqd pul topshirilmoqda. Alloh taolo qilgan zakot va ihsonlaringizni qabul qilsin va sizlarni yaxshilik bilan eslanadigan bandalardan qilsin. حالنا إن لم نغير أنفسنا أسوة في كوننا والله قدرها كن أنت أول من يقيم في نفسه عيشا قويم تهدى الصراط المستقيم بادر وغيرها فخواطرنا تلهمنا ولإحسان ترشدنا ميزنا الله بأن لنا عقلا يتفكر. Bu O'zbek birodarlar jamoasi tomonidan taqdim etilgan zakotdir. Alloh sizni asrasin, sizga baraka ato qilsin va rizqingizni keng qilsin.